Keling, mana bo'lsa gapiryapsizmi? Ha, gapiryapti. Ha, tushsangiz nima bo'pti, aka? Tanilsangiz o'zingizga yaxshi. Bosib qo'ydingizmi? Sanayaptimi, aka? Bosdingizmi? Bosganman, bosganman. Bo'ldi, sanayapti. Ha, yetyapti. Do'stlar, assalomu alaykum barcha-barchaga. O'zimi qadrdonlarim, hurmatli vatandoshlarim. Shu 1-2 qilaman deb, 3-5 qilaman deb, 5-10 qilaman deb musofirda yurganlarga, O'zbekistonda yurganlarga do'stlar. Oltin boshlar omon bo'lsin jigarlar. Birinchi o'rinda sog'liq, mana temir tersi, mana temir tersi hammasi qop ketadigan narsa jigarlar. Birinchi o'rinda sog'liqni ehtiyot qilinglar. Ko'p akalar ko'raman, Mahmudjon tun kun mashina olaman deb ishlab yuribman uka, sutkachalik sutka ishlayapman degan jon akalar unaqa qilmanglar. Bu joninglar sog' bo'lsa bor, mali bu ham minorasi. Bo'ladi, hammasi sekin-sekin, paytapim bosqichma-bosqich bo'ladi jigarlar. Bugun xudo xolosa Qo'qon mashina bozoriga kelganman. Qo'qondan sizlarga Damas narxlarini ko'rsatdim, Cobalt narxlarini ko'rsatdim, Nexia'dan ko'rsatdim. Hozir bu videoni tugatgandan keyin sotilganlardan ham imkon qadar ko'rsatishga harakat qilaman. Damaslarni ham egalaridan arzonroq qilib ko'rsatganman jigarlar. Albatta, mehnatimizni, kichkinagina mehnatimizni qadrlagan holatda bittadan like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar, chunki 700 mingta qolishimizga, 700 mingta bo'lishimizga bor yo'g'i 5 mingta odam qoldi xolos do'stlar. Shu bugun erta bo'lib ketsa kerak, chunki poddeshka addushi rahmat oxirgi paytlarda yorvoryapsizlar. Rekord qo'yib yuboryapsizlar. Kutmagandim to'g'risi. Hurmatdasizlar jigarlar. Xudo xolasa narxlarga keladigan bo'lsak, mashinaning narxlari o'sha tushgan do'stlar. Endi har xil gaplar chiqyapti bundan buyog'iga har 2 oyda birda yangil Uzavto motor shartnoman tirs-tirs berib, yangilayman deyapti. Chunki kecha tepadagi odam bilan gaplashgan, odam bilan gaplashib qoldim. Bundan buyog'iga xuddi shunaqa taktikada ishlayotgan o'sha elektromobillar bor-ku, kirishini sekin-sekin siratadi. Endi nima bo'lgan taqdirda ham xudo xolasa bizga narx tushsa bo'ldi. Elektromobildan ko'ra o'zimizni sinaqda tepa-tepa pul topadigan mashinalarimiz o'zi bo'lsa bo'ldi. Chunki do'stlar, O'zbekistonda konkretni sizlar bilan ochiqcha gaplashadigan bo'lsak, boy odamdan ko'ra o'zimizga o'xshagan oddiy xol odam ko'proq soniga deta bir 60% tushib tushyapti, ko'tarilmayapti deb. Shuna keling, o'zingiz ayting, jon aka, shuni nimaga? Siz boshqasi. Bu bor gap bu. Mana Anjonli akalar kelib Qo'qonda sotyapti aka. Bu degani o'sha narx tushyapti. Yaqinda uyimni sotib yuramiz, Damas keldi dedi mahallalarga. Shuning uchun pullar bo'lsa kelib qarsatib o'yla. Keyin yana bitta noxush xabarim bor. O'zbekistonda dizrani narxi do'stlar 80 mingga chiqib ketibdi. Rostmi shu? Rost. Ko'tarilib ketdi Anjondan. 80 ming, 35 ming sotilayotgan guruch 80 mingga chiqib ketibdi jigarlar. Endi samovarda 1 kilo osham hozir 350 ming bo'ldi. 350 ming bo'lib ketdi aka, 350 ming bo'lib ketdi. Osh ish ham qimmat o'tib ketdi. Osh ish ham qimmat o'tib ketdi jigarlar. Qo'yilasan, gapirsang gap. Mashina olish osonlik. Mashina olish oson. Mana ketdi jigarlar. Endi to'kdi narxini 2 barobar oshganini aytmay qo'ring endi. Bu Botir Qodirov hammasini yo'q qilyapti. Yo'q qilyapti o'zi. Hech kim ish bo'lmay qoldi. Xullas do'stlar, gapirsam gap yo'q deydi-yu. Aytsam tilim, aytmasam dilim og'riydi. Kelinglar, sizlar narxda olib ketinglar mashinalarni. Bemalol. Sizlar mazza qilsanglar, men mazza qilaman. Sizlar podkastga qilganingiz uchun katta rahmat. O'zlaringiz tut qilinglar. Yana nimani narxini ko'rsatish aytish kerak bo'lsa, albatta aytib qo'ysiz. Keyin sizlar kommentariyada ham yo'qqa javob berib ketaman. Bosaverasizlar. Assalomu alaykum. Mana bu minoxlarni 10, 15, undan tashqari Germanskiy Minomax kompaniyasining 15%lik, undan tashqari 16%lik minoxlarimiz bor. Zakaz berish uchun nomerlar hoziroq buyurtma beramiz. Yetkazib berish bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahid deb yozib qo'yilgan, shu yerga kirasizlar. Endi shapkilar osmonga otsizlar bo'ladi, hurmatli vatandoshlar. Toshkent Motors sizlarga ajoyib imkoniyatlarni taklif qiladi. Mahmudjon kanalidan chiqsanglar, xohlasanglar mana bunaqangi yangi kirib kelgan baf rusumli avtomashinalar. Avtomat korobka desanglar, avtomat korobka, mexanika desanglar, mexanika korobka. Hammasidan bor va do'stlar, Jack M3 bor. B kategoriya bilan bemalol hayda olasizlar do'stlar. Va Jack M4lar bor. Barcha-barchasini ekranda turgan nomerlarga murojaat qilsanglar do'stlar, aksiya narxda, arzon narxda, NDS, PNDS, rastamoshka, pastamoshka hamma yo'q ichida do'stlar, chiroyli qilib tushuntirib beramiz. Undan tashqari elektromobil bor do'stlar. BYD Champion, BYD Song Plus, barcha-barchasi bor. Nima qilishimiz kerak, hurmatli vatandoshlar? Mana shunaqa yangiliklarni sotib olib, yaxshi kunlarda haydab, soqqal ishlarni qilish uchun ekranda turgan nomerlarga murojaat qilsanglar, o'zimizning mutaxassislarimiz zo'r qilib ma'lumot beradi. Kelinglar, 30 minut daqiqada olib ketinglar o'rtoqlar, muammosi yo'q. Like bosib qo'yinglar. Nech pul bo'ldi bu? Ha? Pul. Ko'ryapsizmi? Ey, jigar. Aka, sotildimi bu? Bu ham do'stlar sotilmayapti. Damazlardan sizlarga ko'rsataman jigarlar. Damaz qatoriga kirib ketyapman. Sekin-sekin. Damaz olyapman.
Xo'p, jigarlar, damaslar qatorda sizlarga imkon qadar kechki bozorga kelganman. Nimaga kechki bozorga keldim deganlarga narxlar ancha o'ziga kelib qolgan bo'ladi. Qo'shayman aka buni. Necha yili? 14-yil ishlab chiqarilgan Damas 2. Kechki bozor arzonroq berib yuborasizmi? Balonlar mana do'stlar. Kraska qanaqa aka? 15% kraska bor, 230 ming yurgan. Motorda rasxoti bormi? Yo'q. Hadavay korobkachi. Hadavay korobkalari zo'r do'stlar, motorda rasxotlari yo'q. Bemol ko'rasiz. Benzin gaz yuraveradi. Orqa tomonlari chukam deganlarga, mana sizlarga orqa tomonlardan ko'rinishi do'stlar, telefon klassi. Gap yo'q. Mostchi most, yaxshimi? Most do'stlar 80 dan keyin ozgina bor, telefon qilib aloqaga chiqib, olib ketamiz jigarlar. Nech puldasiz buni? 5800 dan tushib beramiz. Bozor qancha qildi? Bozor 53 qilishdi. Variantga? Yo'q, variant yo'q. Naqdga bank. Nomeringiz? 93lik. Aha. 094. Aha. 8155. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Voy aka, buni qo'shib qo'yayim? Ha, sa. Nech pul o'zi bu? 80. 24. Bozor nech pul qilyan? Nech pul? 81 ga berilmayapti, 2024 do'stlar. Qo'qon mashina bozorida. Sizlar qaysi viloyatdan ko'ryapsizlar? Va sizlarning viloyatingizda bu yildagi mashina nech pul? Albatta kommentariyada yozib qo'yish esdan chiqmasin akalar. Bu ham 24 mi aka? 24 aka. Nech pul bu? 8.5 dan tushib beraman. Bozor qancha qilyapti? Bozor 82. Bozoringiz bersin. 82 qilibdi bozor, berilmayapti do'stlar. Yili yangilar, o'zlaridan qolar gap yo'q, oldiroqda turadi do'stlar. Yili eskilar dal shu o'tomonda turadi jigarlar. Imkon qadar o'tomonlardan ko'rsataman sizlarga do'stlar. Chunki hozir yangiga nisbatan eskiga arzoniga talab ko'p. Odamlarda pul yo'q do'stlar. Yangilarda endi ko'proq kuzda ketadi. Boy aka, buni yili necha? Assalomu alaykum. 20 abi. Qo'shib qo'yaymi? Puli qancha? 7000. Bozoringiz bersin. 2021 puli do'stlar 7000 ekan. Undan ustiga $500 qo'shdir, 22 yo'q dedi. 23 bo'lgan yaxshi. Buni yili necha ishib? 11. Kraskasi qayerda? Kraskasi bitta ashyoda. Nariga tomonda. Mostda ovozi bormi? Yurgani qancha? Do'stlar, balonlarimiz ana sizlarga holati. Mostda ovoz yo'q. Motor hadavoylar joy-joyda. Motor hadavoylari joy-joy do'kan deyapti. 122 ming ko'rsatyapti tablo. Afishkalar qilingan, patrollari ko'ryapsizlar, verxniy barlarimiz bilan do'stlar. Qayerda mashinasi bor, amak? Ishora. Benzin yuram? Yuradi do'stlar. 5 ariqni mashinasi ekan, 5 ariqni. Ana, avtomashina ko'rinishi, afishkalar qilingan tomondan ko'rinishlari, chap tomondan holatlari jigarlar. Bemalol sharoitga qarab aloqaga chiqib olib ketsalar bo'ladi. Murojaat qilamiz do'stlar. Yaxshi, puli qancha amak? 6 deyapti. 6000 kami bor. Bozorchi, bozor nech pul qilyapti? 5100. 5100 qilyapti do'stlar, berilmadi. Nasiya savdoga berasizmi buni? Yo'q, faqat naqdga. Nomerda ayting. 93lik. 596. 596. 0087. 0087. Sog' bo'ling aka. Yili necha bo'lardi aka? Ov. Qanday sukam? Cho'g'ini ovorasa. Bo'ldi, bir og'iz gapingizda mana. 16 mi bu shib? 16. 2016 kraskalari toza, 104 ming yurgan do'stlarim. Balonlarimiz 12 razmerda sizlarga Damas. Jigarlar, telefon qilasizlar. Avtomashina motorlari, holati, mostida ovozi yo'qmi aka? Hamma yo'q, joy-joyda. Hamma yo'q do'stlar, joy-joyda. Rinonimlar qilingan, bemalol murojaat qilasizlar do'stlar. Mana bu tomonni dukam deganlarga chiqib tushi joylari pollarimiz poli qilingan, ichki salon patologlarini ham ko'ryapsizlar do'stlar. Orqa tomonlari chukam deganlarga orqa tomonlari mana ko'rinishlar. Chiroyli qilib kelishtirib beramiz do'stlarim. Pollari qanaqa deganlarga do'stlar, pollari mana. Mana bunaqa. O'ng tomondan choklari ko'rib turganlardek, tepa tomondan holati va chap tomondan ham ko'rinishi. Voy aka, buni puli qancha? 6800 dan o'tib beramiz. Bozorchi, bozor nech pul qilyapti? 64 ga bermaysiz. Nasiya savdoga beramizmi? Beraveramiz. Beraveramiz. Nechul puli borga beramiz buni? 1000, 2000. 500-800 dollar atrofiga. Minimum 1000. Gaplashaveramiz. Buni yili necha? 22. 22. Kraskasi? Ideal holatda. Yurgani chaki? 42 ming. 42 ming yurgan. To'tta Volkswagen sakka diskalari bilan do'stlar.
ko'ringlar holatlarini. Mana. Endi mo'slarda ovoz yo'qdir aka, yangi mashina. Buni puli qancha? Buni 7800. 7800 ga do'stlar, kamini qilib beramiz, murojaat qilasiz. Bu ham narsa savdo gaplashib o'ramiz. Bo'laverar. Buni yili necha? 22. Buni puli qancha? Buni puli 7800 ga. 7800 ga bor. 13 balonlar turibdi. Bu ham ideal holatda ekan do'stlar. Telefon qilib aloqaga chiqib olib ketaveramiz. Bu ham narsa yo'llari bor. Telefon qilasizlar do'stlar. Naqd pulga arzonroq berasiz. Mahmudjon kanaliga skidkalari bormi? Bor, 7.5 mingga beraman. 7.5 mingga? 7 gachi? Yo, 7.5. Nomerni ayting. 91lik. Aha. 686. Hozir. Aha. 2673. Aqdagini o'zingiz olasiz. Bo'l. Aka, nomeringiz nechasiz? 90lik. 151. 35 15. Akalar, telefon qilasizlar. Ikkalasining yili necha? 20. Puli qancha? Bittasining 7800, bittasining 7000. Bo'laveradi, aka. Biznikilarga arzonroq qilib beringmi, so'raymanmi? O'zimiz obunachilar. Ha? 2021 balonlarimiz 12, do'stlar. Oppoqqina pul topar. Oyla boqar damazlardamiz. 4600 km yurgan xolos. Puli qancha buni? 4600 km. 7300 dollar so'rayapsiz. 21 ga 7300 so'rayapsiz. Gazi bormi? Yo'q, gazi yo'q. Gazi yo'q. 600 km yurgan deyapsan. Bo'laveradi aka, bozor qancha qilyapti buni? Kraskach, kraska qayerda bor? Ha? Nasiya savdoga berasizmi? Yo'q, chunki bu naqd pulga sotamiz deb turibmiz. Nomerni ayting. 91li. Aha. 668. Aha. 360. Bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Amak, chan bosgandichi? Qo'shib qo'yaymi, yili necha buni? Assalomu alaykum. 14. 14? Yurgani qancha? 8 ming. Nech pul deyapsiz? 8300. 14-yil, asl garajda yotgan bo'lsa turibdi-kanda, 8300 deyapsiz. Gap yo'q. Do'stlar, changi bilan damazlar bozorda mana sizlarga. Nomerini berganda lekin olardim, telefon qilaveradilar. Endi bermasa qiyinda, majburlab ola olmayman jigarda. Shuning uchun mana yilini bilib qo'ydilar, narxini bilib qo'ydilar. Ammo akaga, yasacho, bozorda bo'lsanglar kelib ko'rsanglar bo'laveradi. Bosaverasizlar gazini. Xo'p, akalar, shu orada sizlarga piyozi narxini ko'pchilik so'rgan ekan. 1 kilo piyoz 1000 so'mgacha joyida sotilyapti do'stlar. Tushib ketdi narxlar. Kartoshka. Yakshanba kuni bozorga chiqsiz, katta dehqon bozorga chiqsiz, 10 mingga 4 kilo, 3 kilo bo'lyapti. A boshqa bebozor kunlari 1 kilosi 4000 so'mdan bo'lyapti. Endi go'shtni narxini bilasizlar jigarlar. 80 mingdan mol go'shti, 90 ming, 100 mingdan qo'y go'shti do'stlar. Ha, bo'ldi, olaveraman qayta. Bu chishak necha yil? 8 yil. Kraskasichi? 60%. Oldi orqalar yaxshimi, zigzaglari? Motorda rasxoti bormi aka? Yo'q, rasxoti yo'q. Moslacha ovoz bor. Hadavoy korobkalarchi? Hadavoy korobkalar do'stlar, o'rtacha yaxshi. Moslada jindi ovozi bor. Avtomashina benzin yuradimi bu? Gazga. Gazga yuradi do'stlar, benzinga yurmaydi. Balonlarimiz 12 razmerda, linonumlar qilingan, chexol do'stlar, orqa tomonlari ham mana ko'rinishlari, holatlari. Sharoitga qarab bemalol telefon qilib olib ketsangiz bo'ladi, murojaat qilib olib ketamiz deganlar. Nech pul narx aytyapsiz aka bunga? 4000 narx aytyapsiz, 100 metr beramiz. 4000 narx aytyapsiz, 100 metr beramiz. Bozor qancha qilyapti? 3400 ga bermadik. 3400 ga bermadik. Nasiyaga berasiz? Nasiya kelishaveramiz. Nomerni ayting. 90li. 857. 857. 0905. 0905. Bozoringiz bersin aka. Sog' bo'ling. Bu chaki, necha yili? Qo'shmayman aka? 21 aka. 21? Kraskasi qayerda? Kraskasi yo'q. Top-toza. Yurgani chi? Yurgani 123 ming. Variant nasiyaga berasizmi buni? Necha pul aytyapsiz? Qancha? 7.5 ming do'stlar, kamini qilib beramiz ekan. Pollarini ko'ryapsizlar. Choklari kam degan choklari, u tomondan holatlari. Ko'rinishlar bemalol murojaat qilaverasizlar do'stlar. O'ng tomondan ham ko'rinishlar sizlarga. Bozor necha pul qildi bozor? Bozor so'rayapti. Qancha so'rayapti? So'radim axir. 6900-7000 ga do'stlar berilmayapti ekan. Gazi bor-a buni? Gazi bor. Nomeringiz aka? 99lik. 981. 981. 15 25. 25.
Akalar olib ketamiz. Qayerdiki bu? Bu oydadan ham ko'p do'stlar. Bu oyda 3 ko'prik, 5 ariq, 6 ariq har o'zimiz akaxonlar. Yozib qo'yinglar kommentariyaga, like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Bu chi bu akalar? Xo'shbo'yim 2014 kimdan bu? 5500 kami bormi aka buni? Kraska qayerda? Kosmetikalarga qilingan, krilonlarni, uchlarni. A tak strashni yo'q aka, oldi orqa yonboshlar but. But do'stlar, linonim qilingan, chexol bor, afshipka do'stlar. Tomondan ko'rinishar. Patologlarimizni holatlar. Ham yo'q, to'g'risi bexijoat. Tanrovkalar ham qilingan jigarlar. Xo'p. Hansarga avtomashina, pollari, ko'rinishlari, sidinya chexol, afshipka, patalki, stoykalarni holati. Chap tomonidan do'stlar ko'rinishar. Yaxshi. Aka, nechi puldasiz buni? 5500. Irimiga o'tib beramiz, ozgina. Irimiga. Bozor qancha qildi? 5000. Bermayapsin 5000. 115 ming yurgan, halol qildi. Yaxshi narxiga. Musti yaxshimi buni? Xo'r. Javobi? Motorlari ana eshitib turibsiz, motorlari. Nomerda aka. 99 91. Aha. 259. Aha. 50.08. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Xo'p, do'stlar, do'stlar. Telefon qilib, aloqaga chiqib, olib ketasizlar. Xo'sh, tog'alar, buni chi qo'shib qo'yaymi reklamaga? Reklama? Yo'q, yo'q, shart. Nechi pul bu? 6800. Yilichi? 18. Xolaringiz bersin. 2018 6800 turibdi. Menda 22 ni 7300 kami bor, deyapti do'stlar. Tez-tez ruxsat bermaganini aytib-aytib o'tib ketaman. Sababi ko'pchilikka baribir qiziq, do'stlar. Hop, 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 hop. Yili yangilar qopdi, ko'pi. Onunchi elegant diskalar bilan turishdi, qaranglar. Toychoq do'stlar. Nima deyatdim? Rubl kursini ham orada aytib qo'y. Akalarimiz xafa bo'lib qolmasin. Do'stlar, rubl kursi, rubl kursi. Jiganlar, nechi pul bo'ldi deylar? 126 130 ming. Lekin O'zbekistonda hozir kunda devzira guruchi narxi 80 ming so'mga chiqib ketdi, do'stlar. Devzira 80 ming bo'lib ketdi jiganlar. Guruch bor, 30 ming 35 ming sotilgan. Boy aka, bu chi qo'shib qo'yaymi? Yo'q. Puli qancha? Puli 5.5. 2011. Bozoringiz bersin. 5.5 ming ekan do'stlar, bu 2011-yil ishlab chiqarilgan. Hop, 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 hop. Ana do'stlar, kechki bozor. Sokin tun bo'lib yotibdi bu yoqda jiganlar. Like bosinglar, kanalga obuna olib qo'yinglar. Damas birni ham qo'shib qo'yaymi aka, yili nechi buni? Puli qancha o'zi? Yilichi? 2003. Sog' bo'ling. 2003 do'stlar, 4000 dan tushib beramiz demoqda. Bu chi shey qo'shib qo'yaymi? Yili nechi o'zi buni? 18. Puli chi? 7500. Bozoringiz bersin. Anjayinlar, anjayinlar, anjayinlar nima qilib yuribsiz aka bu yerda siz? Ko'pali tog'larga chiqqanda chiqamiz, nomomizni. Tinchmisiz? So'la. Nima gaplar? Araplar. Salom. Tinchmisiz? Tinchmisiz? Nima gap? Jimli. Qo'shib qo'yman 20-21 da. 20 ga 21. Mashina o'zikimi? Ha. Nimaga nomini chiqarmasdan deyapsiz? O'g'irlaganmisiz? Do'stlar, Damas. Yili yangi, 113 ming yurgan. Mana yer sayyorasini aylantirib boraman deyapti, murojaat qilaverasiz. Aka, motor hadovlari joy-joydan. Kraskasi qanaqa? 30% do'stlar, kraskalari bor. Mana sizlarga holatlari ko'rinishlari, sidenya, afshipka, patolog qismlarining holati murojaat qilaverasiz. Puli qancha aka? Puli? Puli 6.5 dan o'tib beramiz, to'g'ri. Bozor qancha qilyapti? Bozor ikkita mana 60-50 qildi. Aha, bermaydi. Nasiya savdogach berasizmi buni? Yo'q, bankga beramiz. Bankga beramiz. Nomerni ayting. Nomerni yozing. 99-li. Aha. 522. Aha. 55-35. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Uning yili nechi? Bu 2007. 2007. Kaltagi qayerda yo'q deb savol berayman bunga, nima deydi aka? O'ta go'zal deb bering. Mana shu petnochasi bor. Petnochasi bor. Musti ovozichi? Must motor korobka ham yo'q do'stlar. Mushning deyapti. Tekshirtirib ko'rsatib olaverasizlar jigalar. Afshipkalar qilingan. Benzin gaz yuraveradi. Benzin gaz do'stlar hammasiga yuraveradi. Afshipka savonlarimiz ana sizlarga. Nech pulning narxi aka? Hozir endi yaqinlashtirib 37 dan jiga tushib beramiz, to'g'ri. 3700 kami bor. Bizkilarga arzon. Bizkilarga arzon. Bo'ldi. Andijon kanalidan. Jon kanaliga do'stlar telefon qilasizlar. Nomer hammasiga bir xilmi? Hammasi bir xil. Buni yili nechi aka? 17.
17. Kraskasi qanaqa? Kraskasi bor, 30 Moskva robkasi yaxshi. Vabshe zo'r do'stlar, ochilmagan. Telefon qilaverasizlar, balonlar ham yangi murojaat qilib aloqaga chiqib, olib ketaveramiz. Nech bo'ldingiz buni? 5.5. Bozor qancha qilyapti bozor? 5 ga beyman. Nomeringiz? 50-50 010 183. Bo'ldi aka, bozoringiz bersin. Do'stlar arzonroq beradi, telefon qilib olib ketaverasizlar.